dasturi. Oliy Majlis Senatining 25-yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasining Soliq kodeksiga o'zgartirish va qo'shimchalar kiritish to'g'risidagi qonun senatorlar tomonidan ma'qullangan edi. Ushbu qonun prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev tomonidan imzolandi va kuchga kirdi. Yangi tahrirdagi kodeksda soliqlarni 13tadan 9tagacha va soliq tekshiruvlari turini 13tadan 3tagacha kamaytirish tartibi belgilanmoqda. Shu va boshqa yangilanishlar hozirgi sharhimizdan o'rin olgan. Zamon shiddati ko'plab sohalarda yangicha yondashuv, tizimlar rivojida bugungi kun talabidan kelib chiqish lozimligini taqozo etmoqda. Shu jumladan soliq sohasida ham xabaringiz bor, joriy yil 1-yanvardan boshlab O'zbekiston Respublikasining yangi tahrirdagi soliq kodeksi amalga kiritildi. Xo'sh, yangi hujjat bilan qanday o'zgarishlar bo'ladi? Tadbirkorlar va fuqarolarga qanday qulayliklar yaratiladi? Yangi tahrirdagi soliq kodeksi 21 bo'lim 71 bob 480 moddadan iborat. Yangi tahrirdagi soliq kodeksida soliq va majburiy to'lovlar turi qisqartirilib 13tadan 9tagacha tushirildi. Ma'lumot o'rnida aytish kerakki, bunday soliqlar turi Rossiyada 13ta, Qozog'istonda 14tani tashkil etadi. Endilikda soliq kodeksimizda soliqlar va to'lovlarni barchasi optimallashtirib, ya'ni takomillashtirilib, 9ta turdagi soliq to'lovlariga yig'ildi. Shu bilan birgalikda 1 milliardgacha tovar aylamaga ega bo'lgan kichik biznes subyektlari uchun endilikda aylamalardan soliq ko'rinishidagi soliq to'lovlari kiritildi. Bu oldingi yagona soliq to'lovini o'rniga hozirgi kundagi tovar aylamalar 1 milliardgacha bo'lgan kichik biznes subyektlari uchun to'lanadigan soliq to'lovi bo'lib hisoblanadi. Yangi tahrirdagi soliq kodeksimizda bundan tashqari soliqlarga taalluqli bo'lmagan to'lovlar chiqarib tashlandi. Masalan, yer resurslaridan foydalanuvchilar uchun bonus to'lovlari yoki alohida turdagi tovarlarni realizatsiya qilish uchun to'lanadigan to'lovlar ham soliq kodeksidan chiqarib tashlandi. Mazkur hujjatga ko'ra 2020-yil 1-yanvardan boshlab imtiyozlar faqat soliq kodeksi bilan taqdim etilishi belgilanmoqda. Ayrim soliqlar bo'yicha imtiyozlar faqat O'zbekiston Respublikasi prezidenti qarorlari bilan soliq stavkasini kamaytirish, lekin ko'pi bilan 50% dan oshmagan holda 3 yil muddatgacha berilishi mumkin. Soliq imtiyozlari endilikda qo'shilgan qiymat solig'i, aksiz solig'i va yer qaridan foydalanganlik uchun soliqlardan tashqari boshqa soliqlar bo'yicha soliq imtiyozlari faqatgina O'zbekiston Respublikasi prezidenti tomonidan 3 yildan ko'p bo'lmagan muddatga va 50%dan oshmagan miqdorda soliq imtiyozi berilishi belgilab qo'yildi. Hujjat bilan soliq organlarining ortiqcha to'langan yoki ortiqcha undirilgan soliqlarni o'z vaqtida qaytarish uchun javobgarligi kuchaytirildi. Shu bilan birga ortiqcha undirilgan soliq summasini qaytarishda har bir kechiktirilgan kun uchun soliq organi tomonidan soliq to'lovchiga foiz to'lash tartibi joriy etiladi. Birinchi holatda soliq to'lovchi tomonidan ortiqcha to'langan summa uning arizasiga asosan 15 kun muddatda qaytarib berilishi kerak. O'sha muddatda ortiqcha to'langan summa qaytarilmasa, har bir qaytarilmagan muddatdagi summaga Markaziy bankning qayta moliyalashtirish stavkasida soliq to'lovchi foydasiga foiz to'lanadi. Ikkinchi holat, ortiqcha soliq undirilgan bo'lsa soliq organi tomonidan. Bu holatda soliq to'lovchi bir oy muddatda shu ortiqcha undirilgan summani aniqlagan kunidan bir oy muddatda ariza berish kerak va o'sha undirilgan kundan to qaytib berilgancha bo'lgan davrga soliq to'lovchi foydasiga foiz hisoblanadi. Shuningdek, soliq to'lovchilarga yana bir qator yengilliklar, jumladan soliqlarni to'lashni kechiktirish yoki bo'lib-bo'lib to'lash tartibi ham kiritilmoqda. Bunda tadbirkorlik subyektlariga mahalliy soliqlarni bo'lib-bo'lib yoki kechiktirib to'lashga ruxsat berish vakolati mahalliy kengashlarga, respublika byudjetiga to'lanadigan soliqlar bo'yicha esa Davlat soliq qo'mitasiga berilmoqda. Shuningdek, hujjatda qo'shimcha qiymat solig'i yaxlit zanjirini ta'minlash maqsadida bir martalik hisobga olish normasi kiritildi. Bundan oldingi normalarga asosan asosiy vositalar bo'yicha 12 oy va ko'chmas mulk obyektlari bo'yicha soliq to'lovchilarimiz 36 oy davomida teng ulushlarda hisobga olishlari mumkin edi. Bu esa o'z-o'zidan o'sha qo'shilgan qiymat solig'ini zanjirining uzilishiga olib kelayotgan edi. Endilikda qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha ko'chmas mulk obyektlari va asosiy vositalarni birato'la hisobga olish tartibi joriy etilmoqda. Hujjat bilan Yevropa mamlakatlarida, shuningdek Yaponiya, Janubiy Koreya, Malayziya kabi ko'plab davlatlarda xorijiy sayyohlar uchun amalda bo'lgan tax free tamoyili O'zbekistonda ham joriy etiladi. Endilikda yakka tartibdagi tadbirkorlarga soliq to'lash tartibini ixtiyoriy tanlash huquqi berilmoqda. Bunda ular qat'iy belgilangan miqdorda yoki yillik umumiy daromad deklaratsiyasi asosida jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ini to'lashlari mumkin.
tovarlar va xizmatlar sotishdan olingan daromadlar 100 million so'mgacha bo'lgan tadbirkorlar soliq rejimlarining ixtiyoriy tanlash huquqi beriladi. Demak, deklaratsiya asosida soliq to'lash degani bu ular olgan daromadlari va xarajatlaridan kelib chiqib, o'zlari soliq to'laydi. Demak, ilgarigi rejimda, ya'ni qat'iy belgilangan soliqda ular davlat ro'yxatidan o'tgan oydan boshlab qat'iy belgilangan soliq to'lar edi. Endi daromadlar to'g'risida deklaratsiya bu demak, ularning olgan daromadlaridan qilingan xarajatlarini ayirib tashlash imkoniyatini yaratadi. Ya'ni soliqlarni faqat olgan daromadlaridan kelib chiqib to'lash imkoniyatlari yaratiladi. Yangi hujjat bilan shu paytgacha ko'plab tadbirkorlarga og'ir yuk bo'lib kelayotgan muammolar ham bartaraf etilyapti. Xususan, endilikda hali ishga tushirilmagan uskunalar uchun to'lab kelingan soliqlar mol-mulk solig'i tarkibidan chiqarib tashlanmoqda. Shuningdek, jismoniy shaxslardan olinadigan yer va mol-mulk solig'ini to'lash bo'yicha ham ma'lum yengilliklar joriy etilyapti. Yangi tahrirdagi soliq kodeksiga muvofiq jismoniy shaxslarga, ya'ni soliq to'lovchilarga yengillik yaratish maqsadida jismoniy shaxslarning mol-mulk solig'i hamda yer solig'ini to'lash muddatlari ikkiga bo'lib amalga oshiriladi, ya'ni 15-aprelgacha hamda 15-oktabrgacha teng ulushlarda bo'lib to'lash imkoniyati yaratilmoqda. Umuman, yangi tahrirdagi soliq kodeksining ko'lami ham, qamrovi ham anchagina keng bo'lib, u xoh yuridik, xoh jismoniy shaxs bo'lsin, shu jumladan investorlar uchun ham ko'plab yangiliklar, qulayliklarni nazarda tutadi. Eng muhimi, soliq sohasidagi barcha normalar, huquq va majburiyatlar yagona hujjat holiga keltirilib jamlandi. Bu esa soliq to'lovchilar uchun ham, soliq organlari va pirovardida mamlakatimiz iqtisodiyotining barqaror rivojlanishida ham muhim ahamiyat kasb etadi.